الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا، إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا، إن لك في النهار سبحا طويلا، واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا، رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا، وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا، إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما، يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا، إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا، فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا، فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا، السماء منفطر به كان وعده مفعولا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن هذه تذكرة، فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا، إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن، علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله، وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله، إن الله غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عما يتساءلون؟ عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت. سبحان ذي العزة والعظمة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. لا إله إلا الله. نستغفر الله. نسألك الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز مؤمن مسلمانlar, عزيز برادرlarımız, otalarımız, aka ukalarımız, yor dost, farzandlarımız, bugün hammamızın niyetimiz, maksadımız Qadr kechasida qoim bo'lib shu kechaning fazilatlaridan istifoda qilishdik. Chunki bu kecha to'g'risida Alloh taboraka va taolo o'zining Qur'oni Karimida azim ushonida marhamat qildiki inna anzalnahu fi laylatil qadr. Laylatul Qadr khayrun min alf shahr. Biz Qur'onni Qadr kechasida nozil qildik deyiladi. Bu Qadr kechasi esa va ma adraka ma laylatul qadr. Ey Muhammad alayhissalom habibim, Laylatul Qadrni bilasizmi? Laylatul Qadr degani bu ming oydan ham afzal kecha degani bo'ladi. Mana shu kechada kimki kechani ibodat bilan o'tkazsa, tasbih, tahlil bilan o'tkazsa,
solih amallarni qilish bilan o'tkazsa, Qur'on Karimni tilovat qilish bilan o'tkazsa, ming oy ibodat qilganlik savobini oladi deb marhamat qilinadi. Bu kechani Laylatul Qadr deyilgani, Qadr degani qadri qimmati baland kecha. Bu qadr qimmat degani o'zimizda ham qadr qimmat shu gap. Arab tili ham shunga yaqin ma'noni bildirar ekan. Yo'inki bu kecha ulug' kecha degan ma'noni ham bildirar ekan. Yoki qadr degani tor degan ma'noni ham bildirar ekan. Ziq degan ma'noni bildirar ekan. Farishtalar mana shu kechada Alloh taboraka va taoloning izni bilan Jabroil alayhissalom boshliq yer yuziga chunon ko'p farishtalar tushar ekanki, yer farishtalarni shu kechada sig'dirolmay qolib, tor bo'lib qolar ekan. Farishtalarning ko'pligidan yer tor bo'lib qolgan kecha degan ma'noni ham anglatar ekan. Ana shunday farishtalar ko'p yerga tushgan kechada biz Alloh taboraka va taologa bu joyda to'planganlar yig'ilib ixlos bilan ibodatni qilib turibmiz. Mana taroveh namozini tugatdik endi. Inshaalloh vitr namozini o'qigandan keyin hammalarimiz duolarimizni qilib, iltijolarimizni qilib, uy-uylarimizga borib, ahli iyollarimizni, bola chaqalarimizni, kelin qizlarimiz, o'g'illarimizni ularni ham uyg'otib olib, mana shu qadr kechasidan istifoda qilishlikka birga-birga manfaatim yo'q. Uni Alloh biladi. Banda bilmaydi. Shu uchun bugungi kechaning qadr qimmatini bilib, bundan istifoda qilib, foydalanib qolsak, o'zimiz uchun foyda bo'lar ekan, o'zimiz uchun yaxshi. Qanchalik bir tasbih, tahlil ibodatlarni uyimizga borib qilsak, shunchalik yaxshi bo'ladi. Keling, mana bu kechada o'qilayotgan Qur'oni Karim, mana bu qorilarimiz yana o'zlari kelib, bu joyda sizib bizlarga Qur'oni Karimni yana o'qib, taroveh namozida bugun juda ham bundan istifoda qildik, manfaat qildik. Va shu bilan hozir Toshkent shahridagi ko'p masjidlarda bugun xatmi Qur'onni Laylatul Qadrga to'g'rilab olib kelishgan, xatmi Qur'ondan qadr kechasida bo'ldi. Hozir bir qancha masjidlarga borib, mu'min musulmonlarni mana shu qadr kechasi bilan tabriklab kelyapmiz. Odamlar ko'p, bizda ham ko'p to'plangan, ohbazi bor qolsa. Bugun yana kelib sizlar bilan birgalikda qadr kechasining oxirini birga-birga tugataylik deb g'ayrat, shijoatni qilib sizning huzuringiz, sizning xizmatingizga kelganimiz. Xatmul Qur'onni sizlar bilan birga tugatishlikka muyassar bo'ldik, musharraf bo'ldik. Chunki avvalda aytganimizdek, o'shanda bir xizmat safari uzoq u okeanning narisiga, Amerika Qo'shma Shtatlari mamlakatiga bir safar qilinib qoldi. U safarda borib O'zbekiston mamlakati musulmonlarini salomlarini amerikalik musulmonlarga yetkazdik. Bir peshin namozida birga bo'ldik bir masjidda. Bir juma namozini o'sha amerikalik mo'min musulmonlar bilan birga o'qidik. Shunda siz azizlarning salomingizni ularga va bu joydagi hayot tarzini, O'zbekistonda bo'layotgan o'zgarishlar, O'zbekistonda bo'layotgan islohotlar, ijroatlar, yangilanishlar, yuksalishlarni ularga yetkazganimizda, hatto uchrashuvlarda ham
juda katta-katta tashkilotlari bilan uchrashuvlarni qildik. O'sha kongress deydi ularda eng katta tashkiloti va boshqa prezidentining o'sha xavfsizlik tashkilotlari va hamda ularda tashqi ishlar vazirligi departament davlat departamenti deydi u juda ham katta tashkilot ulardagi xos shu sohaga mas'ul bo'lgan kishilar bilan uchrashib o'zbekistondagi bo'layotgan o'zgarishlarni ularga gapirib berdik ular shu din peshvosining og'zidan eshitishni xohlab turishgan ekanki boshqa har tomondan borgan gaplar yoyinki ijtimoiy tarmoqlardagi chiqqan har xil gaplar bilan taqqoslaganda demak o'zgarishlarga biz ham e'tibor berib turibmiz bu boshqacha gaplar bor ekan o'zbekistonda katta katta o'zgarishlar mana xatmul qur'onni shu hazrati imom masjidda tugatib borganligimizni aytdik 1200 masjidda undan ziyod masjidda xatmul qur'onlar bo'layotganini aytganimiz odamlarning izdihomini aytganimizda ular lol qolishib juda katta erkinliklar bor ekan deb tan olishib ahamiyat berib qoldi yoyinki o'sha juma namoziga borganimizda xudo xohlasa o'sha ularda markaz bor ekan markazning ichida masjidi ham bo'lar ekan boshqa o'quvlari ham bo'lar ekan boshqa xayriya tashkilotlari ham bo'lar ekan shuning tepasida turgan kishini imom der ekanda uni imom majid degan kishi ekan u imom majid biz bilan juma namozini o'qiganda suhbat qilib berganimizda keyin o'tirib birga suhbat qilganimizda o'zbekistonga shunaqa qiziqib qoldiki nimaga qiziqdi u asli sudanlik odam ekan uning otasi sudanda muftiy bo'lgan ekan rahmatli qori ziyodin akamlarning vaqtlarida alloh rahmat qilsin u zotlarni shu davrlarda shu toshkentga o'zbekistonga samarqand buxoroga kelib uning otasi ziyorat qilgan ekan bir delegatsiya bo'lib kelgan ekan biz afsus anavi prospektimizni ko'rsatganimizda suratlarni topolmadik biz hozir istayapmiz arxivimizda bu suratlar eskidan qolgan qadimiy suratlar bor undan chiqsa undagi suratni olib otasi borligini bilsak yoyinki kinofilmlar ishlangan o'sha vaqtda biz hozir o'zbek kinodan iltimos qilyapmiz o'sha ziyodin qori akamlar davrlarida olingan kinolar hazrati imomul buxoriyning 1200 yillik yubileylari bo'lganda juda 74 yilda judayam ko'p mamlakatlardan o'sha vaqtda delegatsiyalar kelgan ular kinoga olingandi ana shu kinoni bir ko'rganimizda Alloh rahmat qilsin ana turob qora akam bo'lardilar bu joyda imom bo'lib ishlagan bular hayotdan o'tib ketgandi ziyodin qora akamlar bo'lsin boshqa muftiylarimiz bo'lsin boshqa Qozog'iston Qirg'iziston mana bu Turkmaniston hatto Ozarbayjondan kelgan o'sha vaqtdagi muftiylar ularning ham hammasini o'sha kinoga olingan ekan shularda bu sudanlik imomning otasining muftiyning suratini topib olsak inshaalloh u ham xudo xohlasa keladi sizlar bilan bu joyda suhbat qilib xursand bo'lganini bildiradi bizga aytib bordiki 5000 odam shu masjidda namoz o'qiydi juma namozini dedi biz hayron bo'lib bordik elchixonamiz xodimlari shunaqa deb borishdi keyin borsak kichkinagina masjid bir 500 odam jumaga to'plangan qay jumani o'qidik ularga gapirib berdik keyin o'sha imom bilan suhbat qilib turib uchrashganimizda birdan azon aytilib qoldi man hayron bo'ldim imomga qaradim yana azon aytildimi yo yaqinda masjid bormi desam yo'q ajablanmang biz bu joyda 2-3 marta jumani qayta qayta o'qiymiz odamlar sig'magandan tashqariga chiqish mumkin emas ekanda masjidni ichidan bizga o'xshab bunaqangi maydonda ko'chalarda odam ko'p bo'lganda namoz o'qiyvermas ekan shuning uchun dedi biz dedi yana yangi azon yana takbir qilib yana o'sha juma ma'ruzasini qilib o'sha xutbasini qilib bu joyda 2-3 marta jumani o'qib olamiz dedi ana taqqoslaymiz endi bizda qanday
Mana hozir men nimaga borib keldim bu Mirzi Bodomzorga. Bodomzorga. Shunaqangi odamlar quyilib kelyapti. Bugun xatim tugar ekanlar aytib qidirdi. Ko'chalarni bekitganlar, mana ichki ishlar xodimlarimiz katta yordam qilyaptilar. Tartibga solib turibdilar. Ularda shunaqangi bir holat bor ekanki, ichki ishlar xodimlari, militsiyalar O'zbekistonda nazoratga olib odamlarni o'qiladi, buqiladi. Biz aytib berganimizdan keyin ular yo'q. Osoyishta, oromida ibodatlarni qilib olishlari uchun xavfsizlikni ta'minlab turadilar deb isbot dalillar bilan aytib berganimizda ular hayron qolishdi. Biz bekor gaplarni eshitgan ekanmiz. Noma'qul gaplarni eshitgan ekanmiz. Bugun sizning gapingizdan biz qanoatlandik, xursand bo'ldik. Deb biz aytib, biz ularning haqqiga duolar qilamiz. Shu bizga yordam bergani uchun, xavfsizligimizni ta'minlab turgani uchun, oramida ibodat qilishlikka ko'mak berganlari uchun namozning oxirida duo qilganimizda bu ichki ishlar xodimlarini ham duo qilib qo'shamiz desam, ular hayron qolishib, keyin fikrlari o'zgarib boshlashdi. Mana shunday, mana bizning diyorimizda bu diyorga to'g'ri keladigan biron bir diyor yo'q. Daraxtlari ko'p bo'lishi mumkin, katta-katta binolari bo'lishi mumkin, va hokazo, iqtisodiy jihatdan yaxshi bo'lishi mumkin. Ammo hayz, tarovat, shukur bizdagidek emas. Mana shukur bizda. Bu yilgi Ramazonning shukuhi hech yilda bo'lmagan shukur. Alloh nasib qilsa kelgusi yil Ramazonning shukuhini Alloh taborak va taolo bundan ham ziyoda qilib beradi. İnşallah. Unga biz niyatni xolis qilishligimiz kerak. Biz maqsadni yaxshi qilishligimiz kerak. Bu kunlarning qadriga yetishimiz kerak. Ey, bizdagi bo'layotgan o'zgarishlarni bitta-bitta gapirib berganimizda ular hayron qolishib, tasannolar aytishib ko'pchiligi. Biz ba'zi bir gaplarni eshitganimizga biz uzr so'raymiz degan gaplarni ham aytdi. Mana shu tarovat bizda mana bir narsani juda men juda ham afsus bilan aytaman. Mana shu Ramazon-i Sharifda katta ishlar bo'ldi. Xabaringiz bor, avvalda sizlarga ham aytdik bu joyda mana bu Suzuk ota masjidini masjid majmuasining ochilishligi. Shayx Muhammad Sodiq hazratlari nomidagi masjidning ochilishligi. Unda muhtaram prezidentimizning ishtirok etib qatnashganlari. Mana bugundan boshlab bu joyda taroviy xatmi Qur'onni boshlab yuboring deganlarni ularga gapirib berganimizda ular ajablandilar, juda hayron qoldilar. Biz Amerikada turibmiz, Telegramga mening yonimdagi yigitlarga boryapti. Bizni idoradan xabar berishyapti. Tafsir Termiz shahridagi yangi qurilayotgan masjid bitta ertaga ochilishi bo'ladi. Shunga kimni yuboraylik? Ana shuni keyin ularga qo'yib berdik, aytdik. Mana hozir mo'min musulmonlarga Termiz shahrida uzoq joyda, chegara joyda bir katta masjid Ramazon to'g'asi qilib, Ramazonni ichida berildi. Mana erkinlik, mana barakalik boshqa din vakillari bilan bizning bayramlarimizni ular kelib tabrik qiladi. Biz ularning bayramlarini borib tabrik qilamiz degan gaplarni aytganimizda ana haqiqiy barakalik O'zbekistonda ekan-ku. Aytdik Amerikada, Amerika 200 yillik mamlakat. 200 yildan buyon erkinlik bilan barakalik bilan shug'ullanyapti. O'zbekiston endi 27-28 yil mustaqil bo'ldi. Bu ayniqsa oxirgi 2 yilda mana shuncha ishlar qilindi. 2 yildagi qilingan ish boshqa joyda bunaqangi ish qilinar bilmaydi deb buni isbot dalillar bilan aytganimizda ular e'tirof qildilar. Xursand bo'ldilar. Va O'zbekiston to'g'risida yaxshi gaplarni aytib, o'sha joydagi mo'min musulmonlar men endi chiqaman desam, Arabiyam bor, nima, Afrikasi ham bor, Pokistoni ham bor, Hindistoni ham bor, Bangladeshi ham bor, boshqa mamlakatlar bor,
hammamiz o'rab olib, xuddi o'zimizdek so'rashib turib, qayta-qayta O'zbekiston to'g'risida so'raydi. Sizni gapingizda men gapiryapman, ingliz tiliga elchixonamizdan bir ukamiz tarjima qilyapti. Ular qiziqib, hayron bo'lishib ziyorat qilishdi. Lekin ibodatdagi qilinadigan faiz tartib bizga o'xshagan emas. Mana qarang, qanday chiroyli o'tiribmiz. Chiroyli o'tiribmiz, quloq solyapmiz. U joyda birov gapirsa, quloq solmay o'tirmaydi, bu yoqqa yuraveradi, bu yoqqa yuraveradi, o'zini ishini qilaveradi, bir-biri bilan gaplashib o'tiraveradi. Quloqqa kirgani kirib qoladi. A bizda qanday odob bor, qanday axloq bor? Bizning ota-bobolarimiz mana shu axloq odobni qoldirib ketdilar. Alloh rahmat qilsin Eshon boboman. Eshon boboxon to'ra. Mana shu dini idoramizni o'sha davrlarda og'ir damda ochib butun O'rta Osiyo Qozog'iston musulmonlari idorasi deb nomlab shu 5ta respublikaga bu dini idora mana shu joydan avval o'zining xonadonlaridan xizmat qilib, keyin mana bu joyni olib bu joyda xizmat qilganlari. Ziyodim qorakam qarib chorak asr mo'min musulmonlari shu joydan turib boshqardilar. Juda ham og'ir damlarda ishladilar. Lekin go'yoki cho'g'ni bu qo'li bilan bu qo'liga almashtirib bo'lsa ham o'zining dinini saqlaganlarni biz ularga gapiring dedik. Mana shunday og'ir damlarni bizning diyorimiz musulmonlari boshidan kechirgan deb aytdi. Agar mamlakatdagi odamlar xayrli amallarni qilaversa Allohning rahmati yer yuziga tushaveradi. Hadisi Qudusida aytadiki, Parvardigor, agar yer yuzidagi bandalarim zakotlarni bermay qo'ysalar, sadaqotlarni qilmay qo'ysalar, xayr ehson yaxshiliklarni qilmay qo'ysalar, men osmondan rahmatimni yog'dirmay qo'yaman, tushirmay qo'yaman. Osmondagi Allohning rahmati bu yomg'ir, qishda qor. Mana hozir havzalarimiz Respublikamiz bo'yicha hamma hovuzlarimiz limonim to'lib ketdi. Nima bilan to'ldirdi? Alloh yomg'ir bilan, rahmati bilan to'ldirdi. Mana ming birodan aytdiki o'tgan safar ham. Ramazonning 1-chi kuni neft buloq bo'lib qaynab otilib chiqdi. Nega? Alloh rahmatini beryapti. Nega? Bu yurtning prezidentining qalbi to'g'ri, xalqining qalbi pok, hammasining niyati xolis bitta. Kechagina mana hammamiz ko'rdik. Ijtimoiy tarmoqda ham, televizorda ham, radio, gazetalarda. Muhtaram prezidentimizning topshiriqlari bilan Yaqin Sharq mojarolarida aldanib borib qolgan 156 ta fuqaramizni maxsus samolyot yuborib, u joyda borgan odamlar, har sohani odamlari borib, qariyb 20 kundan ziyod ishlashib ularni ajratib, og'ir holatlardan chiqarib, lagerlardan chiqarib, olib kelib Toshkentga qo'ndirdi. Biz ham chiqib, men o'zim ham chiqib kutib oldim ularni. Boshqa imomlarimizni ham chiqardik. Boshqa tashkilotlarning hamma rohibalar hammasi o'sha yerda. U aksariyati ayollar bilan yosh bolalar. Agar shu bir ikkitasi bilan shunda gaplashganda odam mutlaqo gaplasha olmaydi. Ularning ko'rgan azobi, ularning haqoratlanganligi, ularning zulm chekkani, jabr ko'rgani buni umuman odam tasavvur qilib bo'lmaydi. Yosh bolalar, mana 5 yoshar, 6 yoshar, 7 yoshar, 10 yoshar bolalar ham kelgan. Ulardan bir odamga nisbatan mehr degan narsa ko'zdan sezib bo'lmaydi. Urushda tug'ildi, urushda katta bo'ldi, urushni ko'rdi. Iloji bo'lsa birovni o'ldirish kerak. Odamga nafrat bilan qaraydi. Bitta narsani men aytaman, endi bu juda ham og'ir narsa, aytishga men juda qiynalganman. 13 yashar qizni bilan suhbat qildik, 3 yashar o'g'li bor. Ana bu yog'ini bilib olmayman. Yana ham bir bolalarimizni e'tiborsiz qilib, yana o'sha tomonlarga yuboramizmi? Yoshlarimizni qizlarimizga qaramay qo'yamizmi biz?
Bu bizge ibret buluş gerek. Şimdi yaşlarımızı üçte mahkem. Bana şu cöyde kança kança özgarışları bunu yaptım. Ben namaz okusam masjid. Merhamet masjid yekilsin. İşlesem merhamet karkonlarına borsun. Okusam maktep talimlerine borsun. Hemen arası bizde muhayyel kur. Şimdi gözümüz açılıştı gerek. Haliyem, haliyem var yani bir 500 kişimiz biz okuyuşumuz gerek. O asanlıkça kirletkeni yok. Bunu Özbekistan Prezidenti kılıyordu. Bu hazır bütün dünyanı kızıktırıp koydu. Bütün dünyanı kızıktırıp koydu. İnşallah yine bana bu Ramazan hayiti bayram münasebeti falan afu ilan kılınan kütüktürümümüz. Katta afu ilan kılınadı. Bana fukara parvarlık, bana insan parvarlık, bana erkenlik, bana bağrı kenlik. Bunu biz kadirge bugün yetişimiz gerek. Nega bugün ben sal toprağı yapıyorum ben, kadir keçesi bugün için yapıyorum. Kadir keçesi de burası oturacakken böyle girerdi. Her sefer 5 minut, 4 minut yapıyorduk da, daha oturup getirdik, devam kılıverirdik. Bugün bana şu derslerini düşünüp yeteydik. Diyarımızda bu üretken işlerini bir takkosta kureydik. Devletimiz rahbarı kendi işlerini kılıyordu. Başka rahbarlar kendi işlerini kılıyordu. Yollarda duruyordu. Biz hem kömek vereydik. Kömek neden buladı? Kolumuzdaki farzantlarımızın cilavunu uçtap olaydık da. Onlarını doğru yolga başkalarıydık. Doğru yolga başkalarına kalsak bana masjid imamlar var. Başka adamlar var. Rahbarlar var. Bunlar gibi maslahat soruyorduk. Bana benim farzantım beni gelmeye kirme yaptı. Yok ki ben yapıramıyorum ama siz bir nasihat kılıp koruyun. Biz nasihat kılamız. Bunlar gibi yol yorup korsatamız. Kanca pandlarını veremiz bunlar gibi pandu nasihatlarını. Şöylelik mavizalarımızı kırıp veremiz. Ben imamların nazarı tutuyorum. Yaşı uluğların nazarı tutuyorum. Bana otelerimiz oturup. Hamalarımız. Bana azizler, biz bugün bana şunday uluk geçede türgenekemiz, biz dualar kılışımız gerek. Bugün kıladigen duamız, Allah'ın dergahı da kabul buladı. Ne mege? Kadir keçesinin şarafatından bulsa, ikinci her bir sattı türgen adamın ortası da biteden parişte gelip cöyleşken. O parişte'nin yelkesine, sattı türgen her bir adamın iki yelkesi parişte'nin yelkesine gelir. Manbalarda aytiladi. Kimning yelkesi parishtaning yelkasiga teksa, uning jasadi do'zaxda kuymaydi deydi. Do'zaxga yaqin bormaydi deydi. Parishtaning yelkasiga insonning yelkasi qachon tegadi? Qadr kechasida namozga saf turganda tegadi. Bugun har biringizning o'rtangizda bitta parishta joylashgan. Biz nimaniki aytib duo qilsak, Allohdan so'rasak bu parıştılar amin amin deyip duruş için düşkenler. Bu bandalarının günahlarını, kefaratını kılgın, mağburat kılgın değiştik için düşkenler. Parıştılarda günah yok ulan. Hani şunun için aziz braderler, aziz mümin Müslümanlar bunu doğru düşünüşlükimiz gerek. Bugün bana şu dualarını kılgınımızda inşallah hemimiz amin amin deyip duramız. Hazır yana vitr namazını okuyandan keyin bir tilavat kılamız da tilavattan keyin birden hamamız dualarını kılamız inşallah. Allah bu keçelerde özü dualarımızı kabul kıladı. Parvardigarı alam Kur'an-ı Kerim'de bana bu osmon bunu dünya osmonu deydi. Bunda osmondan yetti de var. Dünya osmoniga Kadir keçesinde Allah tabarik ve teala lavhul mahfuzdan Kur'an-ı Kerim'ini cemil cem kılıp hammasını dünya Osmanlı'ya birden cem kılıp düşürgen. Lavhul mahfuzda Kur'an-ı Kerim'in bizim kelamımızın asli türüp dediydi Parvardigar. Bana şu bugünlük günler, bana şu nazil bugün Allah'ın kelamı nazil bugün günlerde kılgen dualarımız İnşallah kabul buladı. Ve ahiru davana enel hamdülillahi rabbil alemin. Bir rahmetin kirli.
صلاة الوتر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين،
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله Azizlar, mana xat orqali muborak kechalarda siz o'zlardan duo so'ragan ekanlarimiz bor. Mana haqimga duo qilinglar. Menga, ukamga Allohim solih o'g'il farzand ato qilsin deb duo so'ragan ekanlar. Yana bir onaxonimiz Qur'oni Karimda xatm qilgan ekanlar. Shuni ham bir duo qilinglar. Xatmni inshaalloh nihoyasini bitdilar. G'ayrat aka o'g'li Mustafa va Sabriyalarga shifo so'rabdilar. Yana Gulnora onamga shifo xatlarimizga duo qilinglar. Diyoraga baxt so'rab. Yana bir qancha azizlarimiz Abdurahmon qiziga shifo deb duo qilinglar. Abduqodir aka farzandlarini baxti ixborini so'rab. Qahramon ota-onasini haqiga duo so'raganlar. Doniyor o'g'li Said Azim o'qishga kirmoqchi ekanlar, duo qilinglar. Qodir aka ishlariga rivoj, Feruza opa sog'ligiga, Erkin akaga shifo talabida duo qilinglar debdilar. O'lmasxon onamizni dardlariga shifo deb duo so'ragan ekanlar. Mahfuza onani ham haqlariga duo qilamiz. Allohim bu duo so'ragan azizlarimizni hammalarini Allohim murodi maqsadlarini hosil qilgin. Bemorlarimizga shifoi komil bergin. Mushkullarini oson bo'lsin deganlarini Allohim mushkullarini oson farzandlariga solih va soliha zurriyotlarini Allohim ato qilgaysan. Bi rahmatika ya arhamar rohimin. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا
وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين. اللهم ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أرمدقار رمضان ما بين ذا قلنجان ختم القرآن لار خاندان لار دا بولسن مسجد لار دا بولسن tilovatul Qur'onlardan hosil bo'lgan savob samaralarini odam tobi xotam jami'i anbiyolar, avliyolar, mujtahidlar va xossatan oxir zamon payg'ambari barcha ummatning shafoatxohi Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning ruhi poklariga azvoji mutahharalari, ahli baytlari, xulofai roshidinlar, sahobiy kiromlar, tobiinlar, tabaa tobiinlar, yurtimizda o'tgan olimi ulamolarimiz, fozilu fizolalarimiz, aziz va avliyolarimiz, pir ustozlarimiz, ulug' ajdodlarimiz, qo'l ko'tarib turganlarimizdan duolarda, savoblarda, mana shunday ulug' kechalarda umidvor bo'lib yotgan, o'tib ketgan mehribon ota-onalarimiz, xesh ahrobolarimiz, marhum marhumalarimiz, bobokalon momokalonlarimiz, qaysi birlarimizdan o'tgan farzandu arjuman jigarbandlarimiz, aka-ukalarimiz, yori do'stlarimiz, opa-singillarimiz, qadrdonlarimiz ularning ruhlariga. Hazrati Imom Qofqoni Shoshi rahmatullohi alayh va bu zotning yonlarida yotgan aziz avliyolar, ulamoi kiromlar, shohi shohzodalar, xonu xonzodalar, amiru amirzodalar, mo'minu mo'minotlar mana bu joy katta qabriston bo'ldi. Muslimu muslimotlar, diniy idoramizning ravnaqi uchun birinchi tuzilishda katta xizmat qilgan Eshon Boboxon To'ra hazratlari, og'ir damlarda dinini saqlab qolib, og'ir xizmatlarda, og'ir holatlarda shu diniy idoraning ishlarini yuritgan Ziyoviddin Qorakam muftiy hazrat Eshon Bobo janoblari, Shamsiddin Xonakam ustoz, Yusuf Xonaka, G'anijon aka, Otaqul aka, Asrorqul aka va boshqa Abuturob domlani aytdik. Abdurashid Qorakam, Alloh rahmat qilsin, va bu joyda Karimullaxon ko'p yillar xizmat qildilar. Va Tilla Shayx buva, u kishining avlodlari, ajdodlar, barcha-barchalarining ruhlariga. Muhtaram prezidentimizning dunyoga kelishlariga sababchi bo'lgan mehribon ota-onalari, momo-bobolari, marhum-marhumalari, ularning barchalarining ruhlariga yetkazib, ruhlarni bu kechalarda shodixondon qilib, qabrlarni limmo-lim, limmo-lim, limmo-lim nurlarga to'ldirib munavvar aylagin. Amin. Parvardigor,
hayotdagilarimizga tinchlik, ofiyatchilik. Qilgan gunohlarimizning barchasini o'zing kaforat qilgin. Kechirgin. Xonadonlarimizga fayz barokatlaringni Ramazon-i Sharifning sharofatidan, bu kecha ulug' kecha Laylatul Qadrning sharofatidan o'zing to'ldirib nozil aylagin. O'g'il qizlarimizni odobli, axloqli ota-onalariga, momo-bobolariga, mahallasiga, yurti, eli, vataniga xizmat qiladigan solih-solihalar bo'lishligini o'zing nasib qilgin. Ularni yo'ldan hech ham adashtirmagin Parvardigor. Farzandlarimizni to'g'ri yo'ldan mustaqim borishligini o'zing nasib ro'zi qilgin. Qorilarimizga katta ajrlarni ber. Ularning ota-onalariga oxirat jannat tojlarini o'zing kiygizgin. Bulardan dunyoga keladigan zurriyotlarni ham to qiyomatgacha o'zingning kalomining hofizi bo'lishligini o'zing nasib qilgin yo Parvardigor. Bugun bu kechalarda bandaligimiz bilan, ojizligimiz bilan gunohkorona dargohingga qo'l cho'zib, iltijo qilib yalvarib turibmiz. Duolarimizni dargohingda qabul aylagin. Bizni bugun kuzatib turgan onlayn tarzida uzatilyapti. Uzoq yurtlardagi, mana Amerikaga borib qancha-qancha vatandoshlarimizni, ham yurtlarimizni borib xizmat qilayotganlarni ko'rdik. Ular ham Rossiyadagilar, Koreyadagilar, boshqa mamlakatlardagilar, uzoq boshqa mamlakatda kuzatib turgan barcha yurtdoshlarimizni dillardagi yaxshiliklarga o'zing erishtirgin. Ularni ham sog' omon farzandlarini kamolini ko'rib, yana yurtlariga qaytib kelib, diyorimizda osoyishta hayot qilishlarini nasib bo'lsa aylagin. Mana hozir og'ir damlarda Suriyada turgan vatandoshlarimiz, yigitlar bo'lsin, qizlar bo'lsin, bolalar bo'lsin, ularni ham davlatimizning rahnamoligida, prezidentimizning rahnamoliklarida ularni ham olib kelib, chiroyli go'zal hayotga qo'shilishligini o'zing muyassar aylagin. O'zing musharraf qilgin. Bu ishga harakat qilganlar muhtaram prezidentimizdan tortib, barcha hissa qo'shganlarga katta ajru savoblarni o'zing bergin. Bizning jannat makon diyorimiz, go'zal elimiz bu diyorni, bu elni ofat kulfatlardan, balo qazolardan, samoviy arodiy balolardan o'zing asragin. Farzandlarimizni to'g'ri yo'ldan adashtirmagin hech. Ular ilmlik bo'lsinlar, bilimlik bo'lsinlar, el yurtiga xizmat qiladigan sadoqatli farzandlar bo'lsinlar. Parvardigor, bugun bu kechada qilayotgan iltijolarimizni o'zing eshitib turibsan, bilib turibsan. Yonlarimizda farishtalaring, ular ham amin amin deb turibdilar. Bandalaringning gunohlarini mag'firat qilishingni farishtalar ham so'rab turibdilar. Parvardigor, ularning iltijolarini ham qabul etgin. Bugun bizga xizmat qilgan masjid imomi Habibulloh qori, mutavallisi Bahrom hoji va noib imomlar hammalari, mutavalli boshqalari, taftish, hamma qavmga baxt va saodatlarni o'zing bergin. Bularning ham farzandlarini o'zingning kalomining hofizi bo'lishligini, olim ulamolar bo'lib yetishligini o'zing nasib bo'l o'zi aylagin. Parvardigor, bugun qalblarimizni eritding. Qalbimizda hech qanaqangi hech kimga nisbatan kinamiz yo'q. Ijtimoiy tarmoqlar bugun kundan kunga rivojlanib ketib boryapti. Ijtimoiy tarmoqqa kiradigan birodarlarimiz xolis, noxolis gaplarni qilayotganlari, ular gohida bilib, gohida bilmay, mayli tanqidi qilgan bo'lsalar ham, ijobiy fikrlarni aytayotgan bo'lsalar ham, barchalariga biz baxt-saodat tilaymiz. Parvardigor, ularning qilgan gunoh, xato, kamchiliklarini to'ldirgin, gunohlarini mag'firat qilgin. Ularni ham farzandlarini, hammalarini baxtini ko'rishligini o'zing nasib bo'lsaydagin. Ular ham mana oxirat hammamizga barobar. Bu dunyoda hech kim ustun bo'lmaydi. Al-baqolillahi vahda. Abadiylik Allohning o'zigagina xos. Boshqa hech bir ahadiga abadiylik xos emas. Hammamiz ertaga qabrga boramiz. Agar qabrda to'g'ri so'z odamlarga manfaat yetadigan, solih amalni qiladigan, iymoni baquvvat odamlar qabrga tushsa,
ko'z ko'rish mobaynida qabr yam yashil ko'katlar bilan yam yashil bo'lib yorug' bo'ladi. Agar yomon ishlar bilan boradigan bo'lsak, qabrimiz tor bo'ladi. Parvardigor qabrimizni keng qilgan. Savolim munkar nakirni oson qilgan. Pul surotdan o'tishda oyog'imizni toydirmasdan jannatinga o'tishlikni barcha-barchalarimizga, hamma-hammalarimizga, hamma ijobiy fikrdagilarga ham, salbiy fikrdagilarga ham o'zing nasib qilgin jannatga kirdavsingni. O'zingning didoringni barchalarimiz birga ko'rishimiz nasib qilgin. Kelgusi yillik shu bugunlik kunlarga, Ramazon sharifga hammalarimiz sog'-omon bola-chaqalarimiz bilan xursandchilikda yetib kelmoqligimizni o'zing nasib ro'zi qilgin. Yurtimizda bo'layotgan islohotlarni bundan ham ziyoda bo'lishini o'zing nasib ro'zi aylagin. Taraqqiyotlarni bundan ham ziyoda bo'lishini o'zing musharraf aylagin. Bizning O'zbekistonimizda, diyorimizda namozxonlarimizga taroviyat namozlari, xatmul Qur'onlar, bugun Qadr kechalari, bundan keyingi ozgina qolgan taroviyat namozimiz, ana shu namozlarda osoyishta ibodat qilishimiz uchun bizlarga xavfsizligimizni ta'minlab turgan, katta ko'mak berib turgan ichki ishlar xodimlarimiz, ukalarimiz, bizning farzandlarimiz, ularga ham baxt saodatlarni bergin. Ularning dillaridagi ham eng yaxshilik, ezgulik maqsadlariga o'zing erishtirgin. Ularning va farzandlarining kamollarini ko'rishni nasib qilgin. O'zlarini esa martabalarini, darajalarini, iqbollarini yanada baland qilgin. Yurti eliga, odamlarga, jamiyatga xolis xizmat qilmoqlarini o'zing musharraf aylagin. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbana ya rabbana atina fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul basir. Xudoya parvardigor, barchalarimizning hozir qalblarimizda nimalar kechib turgan bo'lsa, nima yaxshiliklar qalbimiz erigan vaqt o'tib turgan bo'lsa, ana shularning ijobatini o'zing qilgin. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin. Sog' bo'ling, omon bo'ling, tinch bo'ling, osoyishta bo'ling.
Thank you.
katta shuni olib ketdi-ku. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Aziz, hurmatli musulmon birodarlar, vatandoshlar va bizni onlayn tarzda kuzatib borayotgan butun dunyodagi musulmon birodarlar. Barchalaringizga Ramazonning so'nggi 10 kunligi qolaversa, savobi 1000 oyga tatiydigan Laylatul Qadr kechasi muborak bo'lsin. Ushbu kechani duo, ibodat va turli xayrli ishlar bilan o'tkazayotgan birodarlarimizga esa Alloh taoloning rahmati yog'ilsin. Bugun duohi bo'lgan Hazrati Imom majmuasidagi taroveh namozi hamda muftiy hazratlarining duolari barchamizning qalblarimizni to'lqinlantirib yubordi. Inshaalloh Alloh taolodan bugungi duolarimizni mustajob bo'lishini, kelasi yildagi Ramazon oyiga va kelasi Laylatul Qadr kechalariga eson-omon barchamizni yetkazishini so'rab qolamiz. Bizning duolarimiz faqatgina o'zimiz uchun, vatanimiz uchun emas, balki butun dunyoda tinchlik bo'lishini, butun dunyodagi insonlar baxtli hayot kechirishini Alloh taolodan so'rab qolamiz. Zero barchamiz bir odam alayhissalom va momoxonning zurriyotlari hisoblanamiz. Hurmatli muxlislar, bizni kuzatishda davom eting. Inshaalloh Ramazon oyining so'ngiga qadar taroveh namozi yakunlanadigan, xatmonalari bo'lib o'tadigan masjidlarga onlayn translyatsiyalar uyushtirishni niyat qilganmiz. Barchalaringizni Alloh taolo o'z panohida asrasin. Unutmang, biz Muslim.uz jamoasi va Muslim TV onlayn kanali faqat sizlarga yaxshilik va ezgulikni ilinishni Alloh taolodan so'rab qolamiz va shu yo'lda ijod qilamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.